Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar va kanalimiz obunachilari. Bugun biz sizlar bilan birgalikda men Nazira Rashidova, Registon o'quv markazi Uchtepa filiali ona tili adabiyot o'qituvchisi sizlar bilan yangi loyihani boshlaymiz, ya'ni testlarni oson va aniq ishlash usullarini birgalikda o'rganamiz. Biz sizlar bilan birgalikda ona tilini onlayn tarzda, video tarzda o'rgandik. Endi sizlar bilan birgalikda onlayn tarzda testlarni oson ishlashini o'rganamiz. Bugun biz birinchi testlarni tahlili va testlarni qanday ishlasak oson bo'lishini ko'rib chiqamiz va keyinchalik esa bu loyihamizni yana davom ettiramiz. Demak, bizda birinchi qism testlarni tahlilini ko'rib chiqamiz. Birinchi savolimiz, hurmatli abituriyentlar, bu bizda, eslatib o'taman, bu bizda DTMda tushgan yoki tasdiqlangan savollar emas. Bular ehtimoliy savollar hisoblanadi. O'sha majburiy fanlar yoki asosiy fanlar darajasida tuzilgan ehtimoliy testlar hisoblanadi. Bugun biz sizlar bilan mana shunday 5 ta savolni, ya'ni majburiy fanlar, majburiy bloklar darajasida tuzilgan 5 ta savolni tahlilini ko'rib chiqamiz. Ushbu savollarimiz ehtimoliy savollar hisoblanadi. Birinchi savolimiz: so'zning asosiy ma'no bildiruvchi mustaqil qo'llanila oladigan qismi nima deb ataladi? So'zning ahamiyat beramiz. Asosiy ma'nosini bildiradigan, mustaqil qo'llaniladigan qismi nima deyiladi? Bu bizda o'zbek tilida morfemika bo'limidan olingan qoida hisoblanadi. Bu asos deyiladi. Demak, to'g'ri javob variantimiz B bo'ladi. Demak, hurmatli abituriyentlar, bundan xulosa qilamizki, biz ona tilida faqatgina o'sha sanashni yoki to'g'ri noto'g'risini topishdan ham tashqari qoidalarni ham bilishimiz kerak ekan. Qoidalardan ham savollar tushadi. Shuning uchun biz dastlab qoidalarni yaxshilab yodlab olishimiz, tushunib olishimiz kerak bo'ladi. Birinchi savolimiz to'g'ri javob varianti B bo'ladi. Ikkinchi savolimizga o'tamiz. Ikkinchi savolimizda sifat yasovchi qo'shimchalar olgan so'zlarni qatorini belgilang deyilgan. Demak, sizdan ushbu savolda sifat yasovchi qo'shimchalar olgan so'zlarni belgilang degan. Shunda bizning so'zimiz qanaqa bo'lishi kerak? Bizning so'zimiz sifat so'z turkumida bo'lishi kerak. U sifatning qo'shimchasini, ya'ni sifat hosil qiluvchi qo'shimchalarni qabul qilgan bo'lishi kerak. A variantni o'qiymiz. Toshkentlik. Toshkentlik bizda sifat emas, shaxs oti hisoblanadi. Demak, uni tarkibida boshqa, qarang, Toshkent asos bo'ladi, lekin uni qo'shimchasi bo'ladi. Toshkentlik shaxs oti hosil qilganligi uchun bu javobni biz noto'g'ri deb hisoblaymiz. Chunki bizni sifat yasovchi qo'shimcha olgan so'zni so'ragan. A varianti shuning uchun bizda xato hisoblanadi. A variantini to'g'ri javoblar qatoridan o'chiraman. Ikkinchi so'zga ahamiyat bermaganimda ham. Endi keyingi savolga, keyingi variantga o'tamiz. Yozgi va supurgi so'zlari berilgan. Yozgi bizda sifat bo'lganligi bilan, hurmatli abituriyentlar, supurgi so'zi ot. Supurgi so'zi ot bo'lganligi uchun bu variantimiz bizda xato bo'ladi. Demak, A va B variantlarini to'g'ri javoblar qatoridan chiqazib tashlaymiz. Bu savollar, bu variantlarga chalg'imaymiz. Demak, bu bizda 100% xato. Endi C variantga o'tamiz. Tirishqoq, jo'shqin. Tirishqoq so'zidagi qoq, jo'shqindagi qin qo'shimchalari bizda qanday qo'shimcha so'z turkumini hosil qilmoqda? So'z turkumini aniqlash uchun biz unga so'roq berib ko'ramiz. Sifat qanday, qanaqa, qaysi so'roqlariga javob bo'lib keladi? Demak, tirishqoq inson qanday, jo'shqin qanday so'roqiga javob bo'lib kelmoqda. Demak, mana bu qoq va qin qo'shimchalari sizni sifat yasashga xizmat qilgan ekan. Endi, demak, bizda C varianti zaxiraga olib turamiz. Endi D variantiga o'tamiz. Baquvvat va suyunchi. Baquvvat sifat bo'lganligi bilan, ya'ni qanday so'roqiga javob bo'lganligi bilan, hurmatli abituriyentlar, suyunchi bizda ot hisoblanadi. Shuning uchun bizda suyunchi ot bo'lganligi uchun D variantimiz ham xato. Qarang, hurmatli abituriyentlar, bizga jami variantlarda 8 ta so'z berilgan. 8 ta so'z berilgan bo'lsa ham biz 3 tasini noto'g'ri deb chiqazib tashladik. Toshkentlik, supurgi, suyunchi so'zlarini 3 tasini tahlil qilib noto'g'riligini bilgandik. Bizda bittagina to'g'ri javob C qoldi. Demak, birinchi usulimiz bizda savolni to'g'ri tushunib olish. Savolni to'g'ri tushunib olish birinchi usul bo'ladi. Endi ikkinchi usulimiz bo'ladigan bo'lsa, noto'g'ri javoblarni chiqazib tashlash. Noto'g'ri javoblarni chiqazib tashlash tufayli siz chalg'imaysiz. Agar 8 ta so'z bo'ladigan bo'lsa, biz 8-tasini tahlil qiladigan bo'lsa, siz albatta chalg'ib ketishingiz mumkin. Shuning uchun siz 3 tasini olib tahlil qiling, noto'g'ri javoblarni chiqazib tashlang, sizda to'g'ri javoblar paydo bo'ladi. Ikkinchi savolimiz to'g'ri javob varianti C bo'ladi. Endi 3-chi
savolimiz, bizning 3-chi savolda bog'langan qo'shmaga berilgan javobni aniqlang degan. Demak, biz ushbu gapda bog'langan qo'shma gapni topishimiz kerak ekan. Bog'langan qo'shma gaplarimiz bo'lishi uchun u bizda bog'lovchilar yordamida shakllangan bo'lishi kerak bo'ladi va bo'lsa esa so'zlar yordamida. Mana shu qurilmalar yordamida bog'langan gaplarimiz bizning bog'lovchilik, bog'langan qo'shma gaplar hisoblanadi. Demak, birinchi gapni o'qiymiz. Ish ishtaha ochar, dangasa esa ishdan qochar. Shuni bilginki, vatan muqaddas. Endi 3-chi gapimiz tegishmagan ko'pga teng bo'lasan cho'pga. Bir vaqt qarasam oyoqlarim o'zidan o'zi yurib ketyapti gapi berilgan. Bizda ahamiyat beramiz, hurmatli abituriyentlar. C variantimiz bilan D variantimizning gaplari C bog'lovchisi bilan bog'langan. Demak, bizda ikkita javob to'g'ri bo'lmaydi. Shuning uchun bizda C bilan D xato bo'ladi. Bu ergashgan gaplarni hosil qiladi. Endi keyingi gapimiz ish ishtaha ochar, dangasa esa ishdan qochar. Shuni bilginki, vatan muqaddasdir deyilganda, sizda bog'langan qo'shma gaplar haqida nazariy ma'lumotlaringiz bo'lishi kerak. Bunda to'g'ri javob variantimiz bizda 3-chi savolimizda A bo'ladi. Hurmatli abituriyentlar, bundan xulosa qilamizki, biz ona tilida testlarni oson ishlashimiz uchun, test ishlashimiz uchun biz ularning nazariy ma'lumotlarini yaxshi bilishimiz kerak bo'ladi. Qaysi qo'shimchalar yordamida hosil bo'ladi, qanday birikmalar yordamida, qanday birliklar yordamida hosil bo'ladi? Ana shularni biz yaxshilab bilib olishimiz kerak ekan. Demak, 3-chi savolimiz to'g'ri javob varianti A. Endi navbatdagi savolimiz bizda 4-chi savolda berilganki, berilgan so'zlarning nechtasida egalik qo'shimchasini qo'shish natijasida tovush ortishi yuz beradi. Demak, biz shunaqa topishimiz kerakki, so'zlarni unga egalik qo'shimchasi qo'shilganda egalik qo'shimchalari qaysilar? Ya'ni menga, senga, unga, bizga, sizga, ularga tegishli bo'lganligini ko'rsatadigan qo'shimchalarimiz bizda egalik qo'shimchalar hisoblanadi. Masalan, kitobimdagi in. Kitobingdagi in bo'ladigan bo'lsa, bular egalik qo'shimchasi. Endi mana shu egalik qo'shim natijasida tovush ortishi yuz beradigan so'zlarni topishimiz kerak ekan. Buni qanday qilamiz? Buni biz birma-bir qo'shib chiqishimiz kerak bo'ladi. Masalan, parrak so'ziga biz olaylik i qo'shimchasini, 3-chi shaxsga tegishli bo'lgan egalikni qo'shamiz. Parrage bo'ladi. Demak, bunda tovush ortishi emas, tovush almashishi hodisasi ro'y beradi. Demak, parrak so'zini biz to'g'ri javoblar qatorini o'chiramiz. Endi qo'yin bo'ladigan bo'lsa, qo'yni bo'lib egalik qo'shimchasi qo'shiladi, unda tovush tushadi, tovush ortmaydi. Endi tuk bo'ladigan bo'lsa, tuki. Bunda hech qanaqa bo'lmayapti. Bu so'ziga qanday egalik qo'shiladi? Bu so'ziga 2 marta egalik qo'shimchasi qo'shiladi. Bu olmoshiga biz 2 marta egalik qo'shamiz. Bu ni s tarzida 2 marta egalik qo'shimchasini qo'shamiz va uni tarkibida bitta n tovushi ortadi. Dastlab biz i egaligini qo'shamiz, keyin si egaligini qo'shamiz. Shunda bizda bu so'zi egalik qo'shimchasini qabul qiladi. Demak, bizda bu olmoshimiz 2 marta egalik qo'shimchasini ketma-ket qabul qilish huquqiga xususiyatiga ega ekan. Demak, bu bizda hisoblanadi. Endi bog'iz, bog'zi bo'lib bizda tovush tushishi hodisasi kuzatiladi. Demak, bu ham xato. Varaq, varaqi, qg'ga almashdi, tovush ortmayapti. Obro, obroyi. Ahamiyat beramiz. Obro so'ziga i ni qo'shganimizda bitta y tovushi ortmoqda. Demak, obro so'zida ham tovush ortishi bo'ladi. Keyingisi yuq, yuqi. Hech qanaqa fonetik hodisa bo'lmayapti. Ko'ngil, ko'ngli. Bitta i tushib qolmoqda talaffuz qilganimizda ham. Demak, bu ham bizda bo'lmaydi. Shu olmoshida xuddi boya bunisi so'zida bo'lgani kabi shu ni s tarzida ifodalanadi. Demak, shu olmoshida ham bizda 2 marta egalik qo'shilishi natijasida tovush ortadi. Endi haq, haqqi. Ahamiyat beramiz. Haq so'zi bizda bitta q undoshi bilan yoziladi. Endi unga endi qo'shsam haqqi bo'ladi. Ahamiyat bering, bitta q ikkitaga ortdi, ya'ni ikkita bo'ldi. Bu tovush ortishi hodisasi hisoblanadi. Demak, haqqi so'zida ham mavjud ekan. Demak, bizda berilgan so'zlarimiz mana shu so'zlarimiz edi. Bizda faqatgina bunisi, obro'yi, shunisi, haqqi so'zlarini tarkibida egalik qo'shimcha qo'shishimiz natijasida tovush ortishi hodisasi kuzatilmoqda. Demak, to'g'ri javob varianti D. Bunday testlarni qanday ishlashimiz mumkin? Bunday testlar bizga to'g'ri javob bo'lish uchun, ya'ni to'g'ri ball, ko'proq ball olishimiz kerak bo'lsa, bunday testlarni erinmasdan xuddi shunaqa tahlil qilib ishlashimiz kerak bo'ladi.
Dastlab o'sha birinchi qoida savolni to'g'ri tushunib olish, nima so'rayotganligini anglab, keyin testga o'tishimiz kerak bo'ladi. Testda nechta so'z berilgan bo'lsa, masalan, 8 ta so'z berilgan bo'lsa, 8 tasini ham tahlil qilib ishlashimiz kerak bo'ladi. Shundagina biz to'g'ri va aniq javoblarga ega bo'lishimiz mumkin. Agar sizda asosiy blok bo'ladigan bo'lsa, 3 1 ball, majbur blok bo'ladigan bo'lsa, 2 1 ball, xuddi mana shu savolga tegishli. Shuning uchun har birta savolni e'tibordan chetda qoldirmagan holda ishlashingizni so'raymiz. Endi hurmatli abituriyentlar, biz 5-chi savolga o'tamiz. 5-chi savolda hol qo'llangan gapni aniqlang deyilgan. Hol qo'llangan gapimiz bizda qanday bo'ladi? Hol o'zbek tilida 2-chi darajali bo'lak hisoblanadi. Buning uchun boya yuqorida aytganimizdek, hol haqida nazariy ma'lumotlarga ega bo'lishingiz kerak. A variantini o'qiymiz. Kasbning katta kichigi bo'lmaydi. Bizda ushbu gapimizda kasbning qaratqich aniqlovchi bo'ladi. Katta kichigi ega bo'lmaydi kesim bo'ladi. Demak, bu bizda hol ishtirok etmayapti bu gapimizda. Demak, A varianti xato. Endi B variantiga o'tamiz. Oq ko'ngil insonlar mevali daraxtga o'xshaydi. Kimlar? İnsanlar. Demek bu ege. Nima qiladi? O'xshaydi. Kesim. Oq ko'ngil inson. Qanday inson bo'lib egani aniqlab kelmoqda. Bu aniqlovchi bo'ladi. Mevali daraxt. Qanday daraxt? Mevali bo'lib daraxtni aniqlab kelmoqda. Daraxtga nimaga bo'lib endi bu gapimizni to'ldiruvchi bo'ladi. Demak, biz ushbu anaqa savolni to'g'ri topishimiz uchun biz gap bo'laklarini yaxshilab bilishimiz kerak ekan. Demak, B variantida ham hol ishtirok etmagan. Endi o'z-o'zidan C va D variantlari qoldi. Shu payt birdan momoqaldiroq gumburladi. Nima? Momoqaldiroq nima qildi? Gumburladi. Qachon? Shu payt birdan bizni holatini bildirmoqda. Endi shu payt gumburladi deb mana shu payt bir ikki so'zini biz gumburladi kesimiga bog'lay olamiz. Hol o'zbek tilida kesimni aniqlab keluvchi gap bo'lagi hisoblanadi. Kesimni aniqlab kelganligi uchun shu payt ham paytni bildirganligi uchun bizda hol so'z turkumi hol gap bo'lagi hisoblanadi. Endi birdan ham uni holatini bildirib kelmoqda. Kesimning holatini, paytini, maqsadini, sababini bildirib keluvchi gap bo'lagi o'zbek tilida hol deyiladi. Demak, bizda C javobini zaxiraga olib turamiz. Endi C, D varianti. Haydar ota undan ham so'rab ko'rdi. Haydar ota kim? Ya'ni ega nima qildi? So'rab ko'rdi. Kimdan? Undan. Demak, bunda bizda ega to'ldiruvchi va kesim qatnashmoqda. Demak, bizda D variantimiz ham xato bo'ladi. 100% to'g'ri javob variantimiz C bo'ladi. Demak, hurmatli abituriyentlar, bundan xulosa shuki, agar siz testdan yaxshi natija olmoqchi bo'lsangiz, testni to'g'ri ishlamoqchi bo'lsangiz, xuddi shunaqa tahlil qilib ishlashingiz kerak bo'ladi. Ko'pchilik abituriyentlarimiz ona tili adabiyot fanini tahlil qilib ishlanmaydi deb bitta o'qishadi, bitta deb belgilab ketishadi. Yo'q, bu sizga to'g'ri javoblarni bermaydi. Siz bittalab tahlil qilib ishlasangiz, xuddi shunaqa to'g'ri javobni oson ham test topishingiz mumkin bo'ladi. Demak, hurmatli abituriyentlar, bugungi 5-ta savolimizni tahlili mana shulardan iborat edi. Bu testlarimiz, yana ta'kidlab o'tamiz, ehtimoliy testlar, majburiy bloklar uchun tuziladigan darajada berilgan testlarimiz edi. Agar sizda qandaydir taklif yoki talablaringiz bo'lsa, izohlaringizda qoldiring. Biz sizlar bilan birgalikda yana testlarni oson va tez ishlashni o'rganishda davom etamiz. Xayr, salomat bo'ling. O'zingizni va yaqinlaringizni ehtiyot qiling.